yetib kelganman parkdaman. Ola gacham kutib o'tiribman. Yetib keldik mana hozir biz. Soat 17:25. Afron Alijonovni kutyapti. Xullas aziz do'stlar, vlog video ham yo'qdan bo'lsa, albatta bitta like tugmachasini bosib, keyin Moskva City bordilar. Hozir menga javob yozyaptilar. Podpisasi tugmachasini tutib bosib, rangini o'zgartirib qo'ying bo'ldi. Xo'sh, bilasizlar, men oldingi videoroliklarimda hadeb like, podpiska unaqa narsa so'ramasdan. Instagramga storiya joylashtirdim. Demak. Metro Sokolnikini Targ'oviy Center. Istoriya tashladilar menga, Mo'min aka. Men uchun ham to'g'risi sarguzasht, ham qiziq voqealar bo'y berdi. Men videoda oxirida men bu yerda bo'lmayman. Vlogimiz Mo'minjon aka bilan bo'ladi yoki keyingi suhbatimiz desak ham bo'ladi. Sizlar bilan Nodirbek bo'ldi. Ko'rishganda ko'rishguncha yaxshilikda ko'rishaylik. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar va hamma salom. Assalomu alaykum. Uzr, maskaraman. Hozir metroni ichiga kirib olsam, maskaramni yechib tashlayman. Xullas, bugun ajoyib vlog bo'ladi. Bugungi vlogimizda главный ishtirokchisi men ko'rishmoqchi bo'lgan inson bloger, sayohatchi. Xullas, Davron Alijonov. Xullas, ko'rib turgan bo'lsalaring, kizelchilar oilasi. A few millennia, give me some cash. You're a lot smaller than my last master. Either that or I'm getting. Demak, hozir Instagramda men yozishgandim. Instagramda yozishgandim, hozir Moskvada ekanlar. Bundan oldin Kremlda edilar, hozir adashmasam Moskva City'da bo'lishlari kerak. Yoki agar Moskva City'da bo'lmasalar, Sokolnikiga ketgan bo'lishlari kerak. Sokolniki parkida biz hozir uchrashimiz kerak edi. Agar Moskva City'da bo'lsalar, to'g'ri o'sha yerga boraman. Moskva City mandan uncha ham uzoq emas. Hozir MCK'daman. Bu yoqda Targ'oviy Center. Hop, endi ko'ramiz. Peresadka. Demak, peresadka bo'ldi. Yerosti metrosi tomon yo'l olamiz. Joyga borishim kerak. Hozircha bu yoqda havo salqin, juda ham salqin.
har holda MSK-da tashqarida yuradigan metrodan ko'ra salqin. Следующая станция Преображенская площадь. Для вашей безопасности держитесь за поручень. Поезд следует до станции Саларьево. Ярославская метро. Bu yolda şunusu var, yer üstü metrosu da, uslopyaları var. Telefon, zariyat koyu, digancı oları. Anda metroda birinci marka düşüp durgan insanlar diye metro kartası var. Hayırge borcunu ben şey oradan, planşetten görüp olsa bola uğradı. Demek! Metro, sok birlikte geçip geldi. Moskvada o'zi karantin bilmadim 20-chida tugagan tugaydi deb eshitgan edim. Bilmadim hozir tugaganmi yo'qmi. To'g'risi ko'pchilik bemaska. Maskasi yo'q. Ko'rishinglar mumkin ko'pchilikda. Ko'pchilikda maskasi yo'q bo'lgan. Shuda metropoliten xodimlariga juda to'xtatib qolsa shtrafim bor albatta. Ва нахолят парк Сокольники, да, мы едем к делам. А дальше мы сам Сокольники, узор Озгина. Но то вот товар пускал, да? Сокольники больше керек, парк Сокольники. Телефоном я хара больше им керек. Телефоном керек, вот еще по этому манге. Сабабы. Телефоном керек больше керек сабаб. Картаны көру больше им керек. To'g'ri, men dastavkada ishlayman-u, lekin baribir Yandex kartasi menga asqotadi, foyda beradi shunaqa vaqtda. Vaqtdan unumli foydalanish uchun kartaga qaramasdan ham borsangiz bo'ladi-yu, shunchaki vaqtdan yutqazasiz. Agar kartadan foydalanib tursangiz, albatta vaqtdan yutasiz va to'g'ri o'sha aniq o'sha manzilingizga yetib borasiz. Bu yoqda Perekrostka. Xo'p, Sokolniki Targoviy Center. Manimcha bu gazinsa bo'lish kerak. Adashmasam. Mana bu yerda do'stlar Istanbul kafe. Hozir parkni главный выходигacha 8 minut ko'rsatyapti peshkom. Hozir bilasizmi, pogoda. Telefonimdan pogodani ko'rsam, ob-havoni 33 gradus ko'rsatyapti. Bu parkni kirish главный выходi yonida remont ketyapti manimcha. Svetofordan o'tib olsam hozir. Telefonimda bilasizmi hozir quyosh yaxshi ko'rinmayapti. 33 gradus ko'rsatyapti. Ya'ni bugungi pogodani 22-iyun. Hozir men parkka yetib keldim. Davron akaga yozib ko'rdim, qolmanga javob bermadilar. Bu esa parkni главный выходi. Ya'ni remont ketyapti manimcha.
mana bu joylarda. Bu parkka birinchi marta kelyapman men. Park VDNXga borganman, yana boshqa bir ikkita parkga borganman, lekin ushbu parkka birinchi marta kelib turibman. Chiroyli, lekin ancha katta park ekan. Ну, Moskvada bo'lsalaring, kelib bir aylanib ketsalaring bo'ladi, kechki payt. Juda ham salqin bo'ladi. Bizda hozir soat 4 bo'ldi, 4 dan 30 soat. Kelib bemalol mazza qilib aylanib ketsalaring bo'laveradi. Nah, bulan kadela. Oq kabutarlar. Endi bular nima desa bo'ladi? Sevishganlar desa ham bo'lsa kerak-a. Ko'rinishi park VDNXga o'xshab ketar ekan, kirish joyi. Ya'ni shunaqa arkali tepasi yuqorisi. Park VDNX ham mana shunga o'xshab ketadi. Bu yoqda menimcha velosipedlar, bu yoqda hot-dog, blinni tayyorlab beradigan joy. Demak, hozir men bir skameykaga o'tirib olaman. Ну, aylanib chiqsam ham bo'ladi hozir. Lekin Davron aka kelishini kutaman. Birgalikda nasib bo'lsa aylanamiz. Hozircha men Instagramdan yozib qo'ydim. Menga hali javob bermadilar, balki yo'lda bo'lishlari mumkin. Shu sababdan mana bu yoqdagi chiroyli bir manzarani ko'rishingiz mumkin. Ajoyib fontan. Kechasi adashmasam chiroyli bo'lsa kerak. Svetlar bilan. Lekin VDNXdagi park, park deb ya'ni mana shu fontan kattaroq edi, bu kichkinaroq. Endi salqinroq joyga o'tib olmasam, to'g'risi boshimda o'ylam shlyapa bor, lekin baribir issiq. Salqinroq joyga o'tib olamiz. Yoshlar bu yoqda dam olishyapti. E'tibor bermaymiz. Bu yoqda menimcha marojni sotadigan joy. Xullas qalon do'stlar. Men yetib kelganman parkdami, olagacham kutib o'tiribman. Soat 17:25. Davron Alijonovni kutyapman. Hali menga javob yozmadilar desangiz, balkim band bo'lsalar kerak. Chetda ko'rishamiz degandilar. Kutamiz. Az Davron aka yana javob yozib qoldilar hozir. 2 soatdan keyin aeroportga chiqib ketaman. Vay! 2 soatdan keyin aeroportga chiqib ketaman deyaptilar. Demak, qaysi aeroportligini o'z yozsalar, balkim aeroportga borarman. Dubayga keling yoki tez orada qaytaman inshaalloh nasib. Dubayga keling. Xo'p, demak, hozir qaysi aeroport ekanligini bilsam, balkim aeroport borarman. Davron aka, hozir siz qaysi aeroportdan uchib ketasiz? Qaysi aeroport ekanligini aytsangiz, men aeroportda balki ko'rishardik. Demak, golosovoy yozib yubordim. Hozir javob yozsalar, Dubayga keling yoki tez orada qaytaman inshaalloh nasib. Xo'p, hozir menga javob yozsalar, balkim aeroportga chiqarmiz. O'zi o'yladim men, nimagadir bugun to'g'ri Kreml bordilar. Kremldan so'ng Moskva City Ayva choyxonasida edilar. Men gaplashganimda istoriyalarini ko'rdim.
من یه روزگار دیم ای بچه های خونه سیدم شنا خواهد دیگن دلم دیمک سوگم دو بوله ای بچه های خونه سیدم اوترپ بالا بلند دیگن دلم اوندن کین چه خونه دن کین مسکو سیتی گه یول اول دلم یعنی استوریا خلا پویگن دلم قیس پارک گه یو که شهر نمه سیتی گه بارش لرنه مسکو سیتی یو که ودین خیلی خول درگن دلم داشمسم Unda oldim birinchi sokilniki mana shu parkda belgilagandilar. Mana shu parkda ya'ni. Xullas keyin menga yozganlaridan keyin 2 soat 3 soatdan keyin o'sha yerda bo'laman degandilar. Demak, keyin Moskva City bordilar. Moskva City'dan keyin parkka kelib ketibdilar. Значит, shu bir kun vaqtlari qolgan ekanda, shuning uchun cho'shilganlar. Hozir menga javob yozyaptilar. Yo'g'e o'ra bo'lmang endi kelaman keyingi safar siz bilan aniq ko'rishamiz inshaalloh men esa tutaman. Xo'p. Yo'g'e o'ra bo'lmang endi kelaman keyingi safar siz bilan aniq ko'rishamiz inshaalloh men esa tutaman albatta. Kelinglar harakat qilamiz. Nu Men bugun ich-ichimdan xohlagandim, to'g'risini aytsam, ko'rishaman deb niyat qilgandim. Hozir kelinglar. Aytib ko'raman, balki aeroportga chiqaman. Nu, men uchun все равно bugun kechqurun ham men bekorman, hozir uyga boraman. Vaqtim shu bilan o'tib ketadi. Uyda ham bekor. Yo, Davron aka, to'g'risi men bugun ozroq ishlarim bor edi, ishlarimni bitirib oldim-u Keyin siz bilan niyat qilgandim ko'rishishda, ko'rishgani chiqaman deb niyat qilgandim. Yo, agar siz qaysi aeroportdan uchishingizni aytsangiz, men aeroportga ham boraman, o'g'ira bo'lish emas, unaqa hech qanaqangi nimasi yo'q, Davron aka. Men niyat qilgandim-da, hozir Dubayga uchar ekansiz. Keling, qaysi Domodedovodan uchasizmi yoki Vnukovami? Agar aeroportda aytsangiz, men uspet qilsam kerak. Reysingiz nechida sizda? Soat nechida samolyotingiz uchib ketadi? Yoki registratsiyangiz nechida boshlanadi? Men aeroportga borardim, Davron aka, agar qaysi aeroportda ekanligini aytganingizda. Xo'p, xullas. Qaysi aeroport ekanligini aytsalar, borardim. Hozir javobni kutamiz. Demak, hozir Galatasaray ketdi. Qaysi aeroport ekanligini bilsak, balkim aeroportga yo'l olardik. U qiziq bo'ladi, mana shunam qiziq bo'ladi. Bugungi kunim befoydaga o'tmadi deb o'ylayman keyin. Va sizlar uchun ham qiziq bo'ldi deb o'ylayman. Parkda uchrasha olmadik, parkdan o'zi chiqdim. Adashmasam Sheremetovadan uchsalar ham kerak, chunki Sheremetova ham katta aeroport. Sheremetova ham katta aeroport, chunki Dubay. Asosan Sheremetovadan uchsalar kerak, adashmasam. Oligacha javob bermadi-da. Ko'rishamiz. Xullas, Davron aka javob yozdilar. Hozir telefonimda hozir vespetsiyaga qo'ydim. Demak, men baribir ukam pasajir bilan uchaman, ish bilan boshqa tomonda kirib uchaman. Ha, ish bilan boshqa tomonda kirib uchaman. Tushunarli. Voy, o'zbek bo'ladi. Tanda chiqqan bo'ldi qala. Mana ikkita bo'sh tomondan kirib kelganlar, samolyot, ya'ni zavodga manja o'tmasa kerak. Zavodga yemoq qilmasa kerak, demak. Boshqa niyat qildim men ham bugundan siz bilan ko'rishamiz biron bir kun. Xo'p. Hurmat va e'tibor qilib shunchalik so'raganingiz uchun rahmat ekan. Javob yozdilar. Niyat qildim men ham ukam bugundan siz bilan ko'rishish ha ko'rishamiz biron bir kun ya'ni manimcha boshqa kun qaytib keladilar Moskvaga o'shani aytibdi o'shani nazarda tutib aytibdilar lekin yuqorida yozib o'tgan edilar boshqa kun ko'rishamiz yoki keling Dubayga deb yozgandilar boshqa kun ko'rishamiz deganlarda manda savol uyg'ondi yana manimcha yaqin o'rtada qaytib kelsalar kerak shunaqa savol tug'ildi
hurmat va e'tibor qilib shunchalik so'raganingiz uchun rahmat ukam, do'stlar. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q davom aka, mayli, yaxshigina uchib oling, o'xiyor sizga bo'lmasam. Agar oddiy passajirda uchganingizda, masalan, uchun zavajlanaga o'tmasizdan oldin men uspet qilardim, yetib borardim-u. Mayli, nasib qilgan ekan, boshqa kun inshaalloh ko'rishamiz. Menimcha yozishingizga qaraganda davrnaga yaqin o'rtada yana qaytib kelasizmi Moskvaga yoki yana biron bir ishingiz bilan? Xullas, yana so'rib yubordik. Nima deymiz? Hech kisi yo'q. Demak, boshqa kun nasib qilsa ko'rishamiz. Hozir men metroni oldida turibman. Orqamda metro, hozir metroga keldim. Agar menga SMS yozayotgandilar, agar nima deydi, Unuq aeroporti deganlarida men 1 soatlarda uspet qilib yetib borardim. Agar Shermetova deganlarida balkim taksi zakaz qilardim, taksi bilan. Agar Damazizova deganlarida ham balkim taksi zakaz qilib men borardim, tezroq borishga harakat qilardim. Lekin Davron aka oddiy passajir bo'lib kirmayman aeroportga deyaptilar. Boshqa yo'ldan, boshqa vaqtdan uchib ketaman dedilar. Siz endi boshqa kuni ko'rishamiz inshaalloh. O'ylayman, yanada qiziq bo'ldi. Men uchun ozroq juda ham qiziq bo'ldi. To'g'risi, sarguzashtga boy vlog bo'ldi desam ham bo'ladi. Qisqacha bo'lgan bo'lsa ham sarguzashtga boy vlog bo'ldi deb o'ylayman. Ha, keyin yana bir narsa, hozir ba'zi birlar o'ylashi mumkin. Ayo bu Davron Alijonov profili emas yoki boshqa deyish mumkin. Hozir men glavniy profilga kirib, glavniy nimasini ko'rsatmadim. Olacha farqli profillarga kirib, rasmlarini tez elchilar oilasini profilini ko'rib chiqamiz hozir. Xo'p, bu mana telefonim. Yarqosini o'zi o'zi balan qilamiz. Demak, ko'rib turibsizlar. 22002 obunachilari. Xo'p, bu yoqda rasmlari. Demak, tez elchilar oilasi va o'sha mashhur piyolar esa ham bo'ladi. Kameramda hozir to'g'risi yorug'ligi uchun telefonda syomka qilishga sal tinaroq chiqmayapti. Mashhur o'sha piyolar, o'zbek piyolasi va hozir do'ppa bilan tushgan rasmlari mana bu yoqda. Dubaydagi rasm. Xo'p, yana Dubay. Mayli unda Davron aka, sizga oq yo'l, o'zingizni ehtiyot qiling, yaxshigina yetib oling. Oq yo'l sizga. Xo'p, inshaalloh ko'rishamiz keyingi safar. Obijatlar. Xullas, SMS yozib yubordik. Oq yo'l Davron aka, sizga agar ushbu vlog videomni ko'rib turgan bo'lsangiz, inshaalloh ko'rishamiz keyingi safar. Mana shunaqa Moskvaga ko'p-ko'p kelib turing desam ham bo'ladi. Turist bo'lib juda ham ko'p davlatlarda bo'lish niyatim bor. Nu, inshaalloh buning uchun harakat qilaman. Agar meni ko'rib turgan bo'lsangiz, Davron aka, sizga oq yo'l, sog'-salomat yetib boring Dubayga, inshaalloh ko'rishamiz. Xullas aziz do'stlar, oldingi so'rovda aytgandim, ajoyib bir inson, blogger va ajoyib sayohatchi, samimiy inson bilan ko'rishaman degandim. Bugunga nasib qilmagan ekan. Chunki u akamiz hozir Dubayga uchib ketyaptilar, adashmasam 1 soatdan keyin. Xullas, uchrasha olmadik biz, yoki men kech qoldim, yoki kecham qolmadim, shunchaki ularning internetlari o'chiq ekan. Ayrim sabablarga, texnik nosozliklarga ko'ra uchrasha olmadik. Demak, Davron Alijonov akamizga omad tilayman, o'xiyor tilayman. Va tezelchilar oilasiga omad tilab qolaman. Davron aka, oq yo'l sizga, sog'-salomat yetib boring Dubayga. Inshaalloh keyingi safar kelsangiz Moskvaga, albatta ko'rishamiz, albatta uchrashamiz inshaalloh. Xullas, oq yo'l sizga, yaxshigina yetib oling. Keyingi safar ko'rishganda, ko'rishguncha deb qolamiz. Xullas, shunaqa gaplar bizda. Xayr, sog' bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Vlogimizni davomini mana shu yoqda davom ettirsam do'stlar, tabrik sendirdaman. Bu yoqda maskasiz yurish mumkin emas. Xo'p, xullas, Instagramga storiya joylashtirdim. Opiol davomiga yaxshi yetib oling. Men o'zi magazinga kelib qoldim, magazin. Demak,
Man 3-chi etajga magazinga chiqib oldim. Yo'q, menga o'zi svobodniy joy kerak, chtobi kameram ko'rdim, o'z gapirishimga. Bu yerdan tushib ketaman. Xo'sh, 2-chi etaj menimcha yaxshi joy edi. Bemalol suhbatlashish uchun yaxshi joy edi, lekin musiqa eshitilayotgani uchun men 3-chi etajga chiqqan edim. Xo'p, o'z metro Sokolnikini Targoviy sentri. Ya'ni bu yerda birinchi marta bo'lishim. Va shuning uchun unchalik yaxshi bu yerda bilmayman. Kelinglar, hozir kamerani biror joyga qo'yib, batafsil gaplashamiz. Instagramga men istora joylashtirgandan keyin Mumnakaga men qanaqadir video tashladim va menga сразу yozdilar-yu, istoriya tashladilar menga Mumnaka. Istoriya tashladilar, kirib ko'rsam, bizni nima menga yaqinroq Targ'oviy sentrga kelgan ekanman deb suratga olib tashladilar. Va deb yozib yubordim. O'zi men qani o'sha yerda bo'lsam yana uchrashardik deb yozdim. Lekin men o'z sentrdaman, Mo'min aka. Bizni nima desam, menga yaqin Targ'oviy sentrda. Keyin shunaqa voqea bo'ldi. Xullas aziz do'stlar, oldingi video kadrlarni ko'rib o'tdilaring. O'ylaymanki, sizlarga juda ham manzur keldi, ajoyib bo'ldi degan umiddaman. Men uchun ham to'g'risi sarguzasht ham qiziq voqealar ro'y berdi. Juda ham qiziqarli bo'ldi deb ayta olaman. Ko'rish olmagan bo'lsam ham, garchi Davron akani o'zlari bilan ko'rish olmagan bo'lsam ham, juda ham lekin men uchun motivatsiya berdi. Anchadan beri men bilasizlar, YouTube'ga vlog syomka qilmay qo'ygan edim. Men uchun ham bir juda ruhlantiruvchi motivatsiya bo'ldi. To'g'risi menga yoqdi, sizlarga yoqqan bo'lsa, agar yoqdi deb o'ylayman, yoqqan bo'lsa agar bitta like tugmachasini bosib qo'yinglar va kanalda yangi bo'lsalaring, shunda qizil tugmachani ham, podpisatsiya tugmachasini ham bosib qo'ysalaring, endi bundan buyog'iga ko'ramiz. YouTube'da jonlantirmoqchiman, YouTube kanalimni jonlantirmoqchiman. Har safar shunaqa deyman-u, ba'zi bir paytlarda video qo'ymay qo'yaman. Lekin harakat qilyapman YouTube kanalimni jonlantirishga. Sizlar agar qo'llab-quvvatlasaring meni, podpiska qilib tursalaring, qo'llab-quvvatlaring, podpiska qilib kanalga podpiska, like bosib tursalaring, men har safar video qilishda davom etaveraman. Moskvada ajoyib qiziqdan qiziq joylar ko'p, ya'ni sayohat qiladigan, tomosha qiladigan joylar ko'p. Mana shularni sizlar bilan, agar sizlar qo'llab podpiska qilsalaring, bo'lishib boraveraman. YouTube kanalimda mana shunaqa videolarni syomkasini olib joylashtirib boraveraman. Shunchaki sizlardan menga ozgina podpiska kerak, like va podpiska. Bo'ldi, sizlardan hech narsa ketmaydi. Podpiska, like uchun sizlar qanaqadir to'lov ham to'lamaysizlar, sizlardan hech nima ketmaydi, sizlar bo'ladi. Va shu joyda yana bitta narsa bo'ldi. Men Davron aka bilan Instagramda xayrlashganimdan keyin oldingi istoriyalarni ko'rib o'tlaring. Bu Instagramdagi istoriyalar edi, qo'yib o'tgan joylarim. Menga Mo'min akaga video tashlab ko'rdi Mo'minjon akaga. Keyin menga yozdilar, keyin surat tashladilar. Qarasam, menga yaqin, bizning uyimizga yaqin Targ'oviy sentrda rasmlarni tashladilar. Voy dedim. Afsuski, nimada o'sha tomasmanda hozir ko'rishardik deb yozdim. Ekranda mana ko'rib turibsizlar yozganimni. Shunaqa bo'ldi. Balkim Mo'min aka bilan ham shu bugun ko'rishib borardik. Chiqsi yo'q, keyingi kadrda albatta Texno Olam kanali bilan ko'rishamiz Mo'minjon aka bilan. Yaqinda keyingi vlogimiz Mo'minjon aka bilan bo'ladi yoki keyingi suhbatimiz desak ham bo'ladi. Balki ancha bo'ldi to'g'risi men ko'rishmaganimga Mo'minjon aka bilan. Adashmasam 1.5 yil oldin Kremlda video olgan edik. 1.5 yil bo'lib qoldi menimcha. Keyingi videoda Mo'minjon akani ko'rishingiz mumkin. Buning uchun sizlar faqat shunchaki mana shu videoni ostiga like bosib, shu videoni ozgina ko'tarilishiga hissalarni qo'shsalaring bo'ldi va keyingi video rolikni Mo'min aka bilan ko'rishingiz mumkin. Sizlar bilan Nodirbek bo'ldi. Ko'rishganda ko'rishguncha yaxshilikda ko'rishaylik. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar va musofirdagilar sog'-salomat bo'linglar. Tez orada ko'rishamiz. Xayr.